İçki ishlari vazirligi tezkor qidiruv departamenti tomonidan Toshkent shahrida kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari savdosi bilan shug'ullanuvchi jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan giyohvandlik moddalari savdosi bilan shug'ullanib kelgan shaxslar faoliyatiga chek qo'yish maqsadida tezkor tadbirlar o'tkazildi. Buning natijasida Usayn ismli shaxs ko'p miqdorda giyohvandlik moddasini Toshkent viloyati Toshkent tumanidagi Keles ko'prigi ustida umidga sotayotgan vaqtida xorislar ishtirokida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Tojikiston chegaralarini aylanma yo'llari orqali Mansur va Sanjar ikkalasi olib kirib kelgan giyohvandlik moddasini har kim o'zini kerakli odamlarga tarqatish bo'lgan. Menda shu faqat umid, o'zimni tanishim, o'zim qo'limda stankachi bo'lib ishlagan bola bo'lgan uchun ishonganim uchun bunga aytganman, mashinaqa giyohvandlik moddasi Mansurda bor. Mansur ikkalasini tanishtirib qo'yganman. Keyingi ko'chada, mening ko'cham emas, keyingi ko'chada adamning uyi bo'lgan. Adam uyiga kirib, o'sha yerda maydalagan. Mansur maydalab tayyorlab berib ketardi hammasini. Mashinacha edi. Bitoni tegidagi narkotik vositaning bir qismini olib, orqa ko'chadan olib mashinaga o'tirib, nimaga keldim? Selxozga keldim. Selxozda umid kutib turgandi. Umidga berdim. O'sha bitoni tegida bor edi-da, yana bor edi. O'sha keyingi kimgadir berish kerak, umidni o'ziga yana berish kerak bo'lsa, o'sha yerda bersin-da. Uni ham bekitib ketgan Mansur. Mingdan ming pushaymonman. Narkotik moddasiga aralashib qoldi bilmasdan. Shopir bo'lganman, pulni mashinamda Usayn degan odamni olib yurganman. Do't degan bolaga olib borib berayotganimda kelishda qo'lga tushib qoldik. Bundan oldingisida Qoraqamish dahasiga olib kelib berganmiz. Do't degan ismli bola edi. So'raganman, Tojikistondan Mansur degan ismli shaxs bilan olib kelganmiz deng. Oxiri yomonligini bilardim bu ishni. Oson shu pul topish maqsadi bo'lgan. İşim noto'g'ri, hech kimga maslahat bermayman. Aybimni tushunaman. Maxsus tadbirlar davom ettirilib, og'ufurushlarning xonadonlari ko'zdan kechirildi. Mazkur ishga aloqador bo'lgan boshqa shaxslar ham ushlanib, tergovga jalb etildilar. Jumladan, Usayn va Umiddan giyohvandlik moddalarini xarid qilib kelgan Dovud ismli shaxs ham oson pul topish uchun shu ishga qo'l urganini yashirmadi. Umid ismli tanishim bor edi. U bilan yangi yildan oldin tanishgan edik. Yanvar oxiri, fevralda boshlardi shu nasha yashish moddasini oldi sotishini boshlamayotganini bildim. O'zim qo'shildim. Oldin ulardan boshida ozgina olib turardim. 2 gram, 3 gram olib, bir-ikkita tanishimga berardim. U kolleksiya ochdi. Jami 7-10 marta 150 ming so'mdan olib, 200 ming so'mdan berardim gramini. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining xulosasiga ko'ra, og'ufurushlardan olib qo'yilgan ushbu moddalar tarkibida tetragidrokannabinol mavjud bo'lib, bu modda gashish deb atalishi aniqlangan va giyohvand moddalarning umumiy og'irligi 500 gramni tashkil etgan. Mazkur holat yuzasidan Umid, Abbos, Usayn va boshqalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ularga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi tanlangan va hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.